Joni aka, tezroq keling. Kelyapman mana. Uncha sabr qilolmaysan. Qatta qolib ketdingiz? Voy, asalcham, yumshoqqina quyoncham. Kelyapman-da. Uncha sabr qilmaysiz. Hozir shu yulduzlar og'ushida biz birlashamiz. Joni aka. O, uylar qorong'u. Uydan ayol kishini oyoq kiyimi. Voy, asalcham, keldingmi? Nima ahvol, bu ahvol? Kim bu? Asalcham, ne unaqa kelib qolding nizapni? Nima qilganingiz bu? Kim bu? Menga qara! Kim olib keldingiz? Asalcham, sen Turkiyaga ketaman deding-ku. Istanbulda emasmisan? Bu, bilmayman. Uyingga kelsam yotgan ekan bittasi. Chiqarolmadim haydab man ham. Iflos, maraz. Man seni odam debman. Alfonus ekansan, xotinboz ekansan. Chiqib ket uyimdan. Ikkoving ham ko'zimga ko'rinma kim bo'lsang ham. Yo'qol! Turay. Kimsan sen? Voy, tegma menga, Joni aka. Yo'qol, chiqib ket ikkoving ham uydan. Hozir. Chiq! Asalcham, hamma ayb manda tegma bo'ldi. Man o'zim san yo'qliging uchun, Xotinboz! san yo'qligingga pulga olib kiruvdim. Ko'zimga ko'rinma. Bo'ldi. Chiq! Ketamiz. Chiqib ket uyimdan. Chiqib ket! Hozir ketmasang, man mazangni qochiraman.